Assalomu alaykum aziz muxlislarim. Mana bugun aytadigan she'rim qishloq ayollariga bag'ishlanadi. Qishloq ayoli, oddiyliging ko'rib kimlar nazar solmadi. Ust boshingga boqib goh-goh pisand qilmadi. Oddiyliging, buyukliging ular bilmadi. Sen buyuksan oddiygina qishloq ayoli. Ro'zg'orlarda erkaklarning qanoti sensan. Ko'cha-ko'yda yurish, turish xayoli sensan. Farzandlaring chin ma'noda panohi sensan. Sen buyuksan oddiygina qishloq ayoli. Qadoq qo'ling goh iymanib salomga tutding. O'zing yemay o'zgalarga rizqingni tutding. Yaxshi kunlar kelishini umidla kutding. Chin mehnatning o'rtog'isan qishloq ayoli. Panadagi oppoq yuzlar sendan uyalsin. Chin mehnatning sabog'ini sendan o'rgansin. Muhabbating, sadoqating ko'rib o'rtansin. Chin sadoqat gultojisan qishloq ayoli. Pardozlardan begonadir oyday yuzlaring. Yaxshilikni sig'inadi sodda so'zlaring. Ta'rifingga loyiq so'zni izlab topmadim. Zulxumorning alyorisan qishloq ayoli. Harir ro'mol tushdi bukun nechun boshlardan. Qaychilarning sasi ketmay qoldi sochlardan. Boshlarimiz egilmasin ta'na toshlardan. O'zligingni unutma ey o'zbek ayoli. Sen buyuksan oddiygina qishloq ayoli. Rahmat azizlar.